shular bilan hamkorlikda tadbirimizni tashkil qilganmiz va tadbirimizda Usullangan Aksiyadorlik jamiyati boshqaruv raisi Ahmad Qudashevich Usmonqulov davlat rahbari har payshanba kuni yoshlar bilan ko'rishib, ularni dardini eshitib, ularni nima istak xohishi bor o'rganinglar deganlar uchun o'zlari keldilar va sizlarni ijod borasidagi, suv borasidagi, ta'lim borasidagi fikringizni eshitish uchun kelganlar. Marhamat qilib so'zni Ahmad Qudashevga beramiz. Assalomu alaykum aziz farzandlarimiz, aziz yoshlarimiz, talabalar. Sizlarga ham juda katta rahmat. Sababi bizni shunday bir nimamizga labbay deb, o'zlaringizni ijodlaringiz bilan hamma o'zini boyagi tasavvurida, dunyo nimasida suv va suvni ehtiyotli ishlatish va suvni ehtiyot qilish to'g'risidagi nimamizga labbay deb javob berdilaringiz. O'zlaringizni mana bu chizayotgan ijodlaringiz bilan ekspertlar, hakamlar hay'ati baholab bordi va quyidagicha nominatsiyalarni e'lon qildi. 3-o'rinni egallagan o'quvchimiz Muslima Ubaydullayeva faxriy yorliq bilan taqdirlanadilar. Sog'-salomat bo'ling tillarimiz. Bizda logotipimiz o'rnatilgan maxsus soha, bu sizga esdalik sovg'asi. Yana bir 3-o'rin sohibi Yasmina Abdujalolova. Marhamat. Rahmat qizim. Xuddi shunday sizga ham maxsus sovg'amiz bor. Marhamat, esdalik sovg'asi. Chiroyli. 2-o'rin sohibi Sevara Samanlarova. Marhamat. Sevaraxon, tabriklaymiz. Alaykum assalom. Shu tashkilot tomonidan esdalik sovg'alari e'tibor sizlarning ijodiylarga. Bundan keyin ham juda ham harakat qilinglar. Sa'y harakatinglar natijasi albatta bo'ladi. Esdalik sovg'asi. Yana bir 2-o'rin sohibi Robiya Ilhomova. Marhamat. 2-o'rin, demak, olg'a qarab intilishimizdan darak. Esdalik sovg'a sizga. Demak, barchamiz uchun hayajonli onlar yaqinlashdi. Oralaringizda 1-o'rin Dilrabo Baxtiyorova taklif qilamiz. Marhamat. Har bir ishtirokchimizga yana o'zimizning esdalik sovg'alarimiz bor. Biz ikkita nimada mavzudan maqsak, mustaqillik, mening mustaqilligim, ikkinchisida mening ustozimmi yoki boshqa mavzu bo'ladimi? Shunda sizlar ijod qilsalaringiz, bu demak, Nurjon, bu butun nima bo'yicha bo'ladi. Nima bo'lsa, biz buni ichida balkim 1-chi, 2-chi, 3-chi emas, 10 ta o'rinlik nima bo'yicha ish olib borsak-da, o'sha bo'yicha keyin yana yoshlarimiz bilan uchrashib, xuddi shunday nimada birga yoshlar bilan uchrashib, yana birga gaplashsak, qalamlari hech qachon sinmasin, har doim ijodlari bilan Xudo xolasa juda katta xalqimiz sevadigan, ardoqlaydigan mana qancha ustozlaringiz nimalari turibdi, xuddi shunday ko'rgazmalarga ega bo'ladigan shunday bir ijodkor bo'lishlaringizni tilayman. Hozirgi yoshlar 20 asr bolalari hiperaktiv bolalar. Har bir ishga labbay javob beradi. Men o'ylaymanki, bugungi yangi O'zbekiston 3-renessans shular bilan birgalikda quramiz. Xudo xolasa prezidentimiz boshlagan har bitta sa'y harakatlarga biz labbay deb javob beramiz. Yoshlarimiz ham xuddi shunaqa bizni yonimizda, bizga ko'makchi, biz bilan yelka-yelkadosh bo'lib, sizdek insonlar bilan yelka-yelkadosh bo'lib harakat qilishadi. Bergan g'oyalaringiz, loyihalaringiz bo'yicha men o'ylaymanki, biz yoshlarimizdan hali asarlar, hali g'oyalar, kompozitsiyalar chiqadi. Rahmat.